Aura RoboClean pilesoslari haqida bilasizmi? Yo'q deyotgan bo'lsangiz, umid qilamanki, bugungi video siz uchun foydali bo'ladi. Shaxsan o'zim 11 yildan beri aynan shu pilesosdan foydalanaman. Boshqa pilesoslardan farqi, juda ham kuchli vibratsiya bilan ishlaydi. Gilamlarni tagidagi changgacha tortib tozalab beradi. Hammamiz ayol kishimiz, sochimiz to'kilishi bu tabiiy holat. Bu texnikadan foydalanganda gilamlaringizni щётка bilan tozalab chiqishingizga hojat ham qolmaydi. Endi bo'lsa suvimizni yengilab, havodagi changlarni tortib olamiz. Uning uchun biza hozir atiridan foydalanamiz. Uch xil atir bo'ladi idishida. Man hozir dengiz hidligini tanlab oldim va 3-4 tomchi solamiz. Uyimizni razmeriga qarab 20 mingdan 40 minutgacha yoqib qo'yamiz. Bundan tashqari, alohida набор yordamida gilam, stul, yumshoq mebellarimizni yuvib, quritib, tozalab olsak ham bo'ladi. Matras, ko'rpacha, yostiqlarni tozalaydigan alohida funksiyalari ham bor. Bu texnika sizga ham qiziq bo'lsa, Auraning rasmiy dilerini siz uchun belgilab qoldiraman.